Do'stlar, Inamarka ishqibozlari uchun BMW X6 ko'ringlarchi. Puli realni arzon do'stlar. Arzon narxda X6 ni ko'rsatamiz. Like va podpiska bosib qo'yish esdan chiqib qolmasin. Shunaqa qiziqarli videolarni o'tkazib olmaslik uchun 3 litr turbo motorda 2009-yilda ishlab chiqarilgan 231 ming atrofida yurgan salon holatlari akkuratni chiroyli holatda turibdi. Orqa bagajda o'zida petnosi bor, qolgan joylari toza deyilyapti akalar. Umuman rasxodlari yo'q deb aytib o'tildi egalar tomonidan. Motor, korobka, hadovoy, xullas umuman rasxodi yo'q ekan. Andijon mashina bozoriga chiqib qolibdi akalar. 16 ming dollarga naqdga berilmabdi. Qo'shganlar bilan kelishiladi deyapti. Kimga yoqsa aloqaga chiqib gaplashib ko'rasizlar. Telefon nomerlarini qoldirib o'tib ketamiz. 91 063 97 91 raqamlariga telefon qila olamiz. 16 mingga naqdga bermadingiz, qo'shsa kelishiladi. Xo'p bo'ladi, telefon qilasizlar do'stlar.